Uzartish shahri. Zerekçaqlarning qimmatli kitobini izlash uchun Xaybov atritidagilar davomli sharqqa qarab ilgirlamoqda edi. Dal bu paytda ular yangi bir shaharga yetib keldi. Oy, oxir qaytib keldik. Biz Uzartish shahriga keldik. Oy! Bu shahar darvozi bekla hayvatlikkan. Shaharga eng oxirda kirgan odam ko'pchilikni monta bilan mehmon qiladi. Monta bilan. Bo'ladi, sana yerga tuturib qo'ymayman. Pipi, men ketdim. Qo'dog'ing chidamaslikqa majbur. Pipi, to'xtab turinglar. Ben bir körüp bakaycı. Bu kandak sirek capki. Bunular, bu Uzartish shahridagi alohida bir xiljonliq. Uning eng chong mahorati bo'lsa, tez suratda yo'tkilish. Buning mis turib qaramanglar. Uning surati shahar bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Do'stona eskartish. Uzartish shahrining boshqarish ritmi asta-asta. Başlayaq. Tezkidan Uzartish shahriga ketdimiz. Mana mushiya rivoyatlardagi Uzartish shahri u yerga kirishlar aslaydigan ajoyib shaharga aylanadi. Xaybov atritidagilar u yerga kirib misoldasin. Biz bu shaharda oylab o'tib oldi tarafga ular uchun pistirib qo'ygash turayli. Ondan ularni biroqli yo'qitamiz. Başliq siz rostla bek talantli juma. Albatta shundoq. Men degan hamma kishini mabtun qilgan kelishgan cho'rsam. Sizlar mangayli başlayaq. O kavak demiş kılatsa. Bu mening ishim emas. O kalva kuş. Aslida Xaybov atritidagilarning vaqtini isrof qilayotganligidan foydalanmoqchi edik. Lekin endi bizmi? Çocuğunun çılgışılığı qolmaganken, ko'rmanlarning cho'qim çılgışılığı qolmadi. Şoňa ularni hozir yanada normal so'zlash holatiga keltiraylik. Degina, endi qandaq emas. Başlayaq qarang amaliyotda. Bu yermi shunda qiziqarli ekan. Asta. Quruq gapingni og'lig'im yo'q, tez bu yerdan chiqib ketishdan omonlik qil. Baş üstüge. Tez bo'l, tez. Şamil salim bo'ldi. Biz oxiri chiqish yo'liga kelibmiz. Bu qulubining heykelikan. Uzartish shahridan chiqish eg'iz kelganlarni qarshi olamiz. Men bu şundaklarga ergashsak, xatolaşmaydiganligimizni bilatdim. Aslida chiqish eg'izi bu yerda ekan. Çocuğa. O eski evlaklar. Bu yer neymiş kılışıyorsun? Men sınab bakay. Siz bu Uzartish shahridan ayrilmoqchimi? Shundoq. Men bu yerdan ketmoqchi edim. Tezroq ishni ichib olgan bo'lsangiz. Kolonining darvozasiga yamishib chiqib, ustidagi o'zimni yavitish usulini qo'llansangiz chiqish eg'izi o'zligidan ochiladi. Nimachi egiz? Qo'lini qachonliq yamishib chiqib olalaydi. Ansirmang, u cho'qim oxirgi nuqtaga yamishib chiqa oladi. Eng ko'p bo'lgandimi 20 yildan eshib ketmaydi. 20 yil?
ikkinchi xil usul bo'lsa Karpeliqning darvozasidan olib o'tishi. O'zartish shahridagi daryodan egiz sakrayalaydigan Karpeliqdan birini tutib, uning energiyasidan foydalanib darvozadan olib o'tkil bo'ladi. Har bir guruh faqat bir xil usulni tanlasa bo'ladi. Yenilishib bo'lmaydi. Har qaysilar qaysi xil usulni tanlaysizlar lekin? Biz beliq tutishni tanlaymiz. Bir tal Karpeliq tutish shunchalik oson ish. Yo'g'anigiz biz berib beliq tutib kelaylik. Men biliq yeyman. İki taraf tanlab bo'ldi. Sistema rasmiy qo'zg'atildi. Karpeliqning darvozadan olib o'tish usulini cho'choqlar tanlab oldi. Endi qanday qilamiz? Qaraganda biz qululuqqa tayanmasak bo'lmoqdek. O yomshi olammi? Qulula, sen bizga yordam qilishni xohlamsan? Qululuchaq, g'ayrat qil. Sen cho'qim qilolmaysan. O bundaq surat bilan yomishib chiqsa necha kun ketgidek jumo? Bo'lmasa biz bu yerda chedir qurib kechani o'tkazaylik. Bo'ladi, mening qirsig'im bak ichib ketgandi. Sen yeyishni bilamsan? Quloli yomishib chiqib bo'lgandan keyin men bu yaxshi yemaklarning hammasini uningga beraman. Biz bir tarafdan saqlag'at, yana bir tarafdan quloliga madad beraylik, bo'landi. Yana mendan gumpu yegansan bo'ladi. Godo, sen bularni yana quloliga bermoqchi eding-ku. Bizning Godoning yana qo'sig'i ochqan-ki. Azroqli yeyman, azroqla. Men biliq konservasiga amraq. Men biliq konservasiga amraq. Men biliq konservasiga amraq. Men biliq konservasiga amraq. Le. Başlayıq. Əməliyyatda biliq tutuşqa mən hammadan usta. Sen beliq tut bakalım. Tutub baxmağan. Lekin biliq konservasi esli turda. Mənim köreş nişanı bop gəlgən. Öten eri tolmini avarqma. Men rastlavatman başlayıb. Men bir sınab baxayçı. Siz şunca uzun vaqtdimi bir atal narsa tutamadınız? Başlayıb. Biliq qarmaqa ilganda qiladi. Ahir qarmaq elinde. Yani şundaq yalğan məlumat məlum qıladigan bolsam, men seni suğa tashlab beliqlarga yem qilib berman. Tez qarmoqqa ilin, tezroq ilinsanchi. Bu qitim ahir ilindi. Sana topshirdim. Bo'ladi başlayıq. Men biliq konservasiga amraq. Men biliq konservasiga amraq. Pipi, məşq qılğanda səvirçən buluş kerak. Maqul dinozavr ustoz. Köpçülük, əstaydır bolunglar. Sizlərning zaten menden cimcit olturishni o'rganganlar bormi yo'q? Lekin sening turqing rostligiga qalsaqal buvayga o'xshab qoldi, dinozavr ustoz. Dinozavr ustoz. Qulula, sen axir g'alaba qilding. Undaq emas-ku. Qulula qandaq bundaq tez yomishib chiqaversin. Bildim. Bayzirak saqlarning tekshirish asbobi qululaning yetkili sur'ati shahar bo'yicha birinchi o'rinda turadi degan edi-ku. Demak, u ko'rinishda mis ko'ringani bilgan. Amaliyot uning haqiqiy sur'ati nihoyat tezkan. Bak yaxshi bo'ldi, oxir shaharda chiqalaydigan bo'ldik. Xayrixo'sh. Qulula, rahmat sana. Biz endi yo'lga chiqaylik. Xayrixo'sh. Birinchi guruh sistemaning tekshirishidan o'tib muvaffaqiyatli holda shahar darvozasidan chiqoldi. Hozir ikkinchi guruh saqlayotdi.
Oh kalla! Tezrek bombamdan! Sen zaten beni suçlu bilen sen yok! Acep açığını keltirdi! Oh kalla koş! Oh kalla koş! Hey bu atırdakiler bir yerden kesip tuttu! Senin tutsan beni kıskını! Sana kıskını! Beni kıskını! Bu ne mümkün, bu ne mümkün, ne mümkün? Ben bir yerden gidemem, ben bir yerden gidemem, ben bir yerden gidemem!